Assalomu alaykum, assalomu alaykum. 3-4 millioni jam bo'lsa 5-6 million so'm foyda qilaman deganlar. Yaxshi harakat qilsa 7 million so'm daromad deyish to'g'risi. 5 million ish boshlasa bo'laveradi. Ana zo'r. Briket ishlab chiqarish biznesi. Madin Oybek Qosimov, mashkim. 300 dollar emas, undan ko'p pulni topsa bo'la. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, assalomu alaykum. Bir oyda 3-4 million jam bo'lsa 5-6 million so'm foyda qilaman deganlar. По-русски видео вот тут, машина басала, вот, короче, это русское видео вот это. Слабламан Ойбек Хосимов, озыма яна уже кышмавсумды бизнесты бита рекламенды, озымызги ва яна реклама хлорамызды. 5-6 миллион сом, яш харагат кыса 7 миллион сом дарамадли иш, доурусы. Эн зору влажениязы бір 5 миллион лиш башласы болуырады, ана зор. 5 миллион плюс сарым кыласыз, яш харагат кысыз, бір ойдан кейн софт тоза фойда 5 миллион сом колызги оласыз. Слаг. Qishki mavsumiga briket ishlab chiqarish biznesi. Buni tushuntirib berganman oldingi videoni, bu safar yana ham to'g'ri tushuntirib beraman. Eng qizig'i bor, bu safar stanoy sotib olsanglar surpriz ham bor, surpriz. Buni oxirroqda ko'rsataman. I mana shu videoda oldingi mendan 2 yil burun olgan bolalar bilan intervyu olaman. Mana shu gapimdan keyin ko'rsatib beraman, keyin intervyu ketadi. Intervyuda eshitinglar, bu stanoyda olib foyda qilganlar bormi, yo'qmi? To'g'risi. Boshladim. Bu sanoy o'zim ixtiro qilganman. Madin Oybek Qosimov, mashkimni yozib beraman. Madin Oybek Qosimov sanoyiga ko'mir briket ishlab chiqarish sanoyiga. Faqat mana bu lapatki bor, bu zar nimaga sostavga kirmaydi. Bu prosta buni soptiradigan lapatki. Bolalar qo'yib qo'yishibdi. Xo'sh, qaranglar, sanoy oddiy, juda ham oddiy. Biz endi oyog'ini qilmaganmiz. Sotib olayotgan odamga aytayapmiz, yo orqasiga moslab olasiz, yo beton qo'yib yuborasiz, yo bitta taxta bilan qilsa bo'ladi. Chunki biz damas yuklab berishga oson qilib bergan. Mana shu sanoy Mashin sanoy, oddiygina sanoy. Mashin sanoyda olsangiz, sizga oyiga mashin sanoyda o'zi primerni bitta olsangiz, 3 million, 4 million daromad keltiradi. Agar buni 2 ta qilib olsangiz, ashigovi ham zakazga Qirg'izistonga. Qirg'izistonga ketadi. Anu buni o'zi to'rovi ham Qirg'izistonga ketadi. Mana bittasi 3-4 million. Agar 2 ta bo'lsa, shu narsa primerni 6-7 million atrofida pul topsa bo'ladi. 6 million aniq topasiz. 6 million ham bu primerni tak 800 Yetta bir 700 dollar atrofida pul olyapti. Mana sizga daromad jivoy. Xo'sh, bu nima bu? Ko'mir briket sanoy. Amit ko'rsatay mana. Mana shu ko'mir briketsi, bu g'isht sanoy, xom g'isht chiqaradigan sanoy. Bu endi bu sezon o'ldi, yozda. Yozda, bahorda sezoni keladi, hozir sezon o'ldi uniki. Uni bahordan sotamiz. Tak, mana. Deslar ko'rsatib beray. Mana shu ko'mir briket sanoy. Ko'mir briket o'zi. Mana bu hozir chiqarishini ko'rsatib beramiz. Balki ibtilan ushlab turinglar. Bo'zni chiqaraveraman. Mana mana o'sha ko'mirda kukuni. Hoka biz setkadan elaganmiz, elaganimizdan keyin namlaganmiz. Bunga qo'shilib-qo'shilibchi hamma narsa qo'shib tashlangan. O'zini bitta narsa, bir ikkita narsasi bor, qo'shilgani qo'shib beryapmiz. U qo'shilgan narsasi semadan, hokadan ko'p qo'shilgan narsa. To'g'risini aytib beray. O'shuning uchun ne perejivayti, bor. Xo'p. Namligi primerni hozir jichi rubas. Primerni 20% bo'ladi. Hozir chiqarib ko'rsatib beraman sizlarga, bu shunday ham chiqadi. Ulni qora qildi endi mayli. O'zim ishlayman endi. Tak. Jichi suv kambasin. Kambacha. Ha? Xo'sh, shukr. Hozir ay moment suv kamagan. Xo'sh, suv. Berelim mashin narsa. Mashin narsa briket bo'ladi, hozir ko'rsatamiz. Tak. Ichida bog'mi yo'qmi? Yo'q. Hop. Chiqyapman. Ko'rsatib bizni. Mana buni ichi to'ldi. To'lgandan keyin endi mana ancha sekinroq chiqaraman. To'g'ri tushunasizlar, sizlarga sal tushunroq bo'ladi. Mana ko'mir briket. Taxminan bitta briketi tayyor bo'lishiga
Bir o'zi harakatsiz 20 sekund vaqt ketadi, lekin men realni gapiraman. 20 sekund doimo hamma ishlayvermaydi, chunki odamda energiyasi bor, charchab qoladi. 3 kishi bo'lsa, 3 kishi odam ishlasa, kuniga mashinadan 1000 ta chiqarsa bo'ladi. 1000 dona. Mana bir ket. Qanchalik qatta? Bu toshdaqa bo'lmaydi-yu, lekin qurigandan keyin 100 kilo ko'taraveradi. Oldin men 100 kilo edim, hozir 95 bo'lib qoldim. Tak. Keyin yaqinroq kel. Mana. Qatta bo'lib, ja qattiq ham biz bemalol ko'rsatib. Endi otgan sari buziladi. Hali nami bor-da tarkibida. Xo'sh, endi qaranglar. Hozirgi kunda premierni ko'mirdi kukuni 1 tonnasi 600 ming, 500 mingga topsa bo'ladi. 500 mingga olgan kukuningizni briket qilib, mana shu briketni mana shu 850 900 qo'poli 1 kilosi. 900 bilan 1 kilosi o'rtasida. 1 kilosini hisoblasang ham, 1 kilolik narsani mana shu briketni 1000 so'm sotishyapti. 1000 so'm. Ya'ni 500 so'mlik narsani 600 so'mlik narsani 1000 so'm sotilyapti. Ishchilar xizmatiga 100 so'm 200 so'm berasiz. 200 so'm bersiz, sizga premierni 200 so'm 100 so'm qoladi. Hop, 200 so'mdan qolgan taqdirda ham bir kunda bolalar 1000 ta chiqarsa, 200 ni 1000 ga ko'paytirsangiz, 200 ming so'm pul bo'ladi. Sof toza bir kunda. Endi 200 ming so'm, agar endi qish kunida to'g'ri tushunasizlar, buni hamma har kuni ishlatadi. Bu har kuni yoqiladigan narsa bu, tushunyapsizmi? Bu har bitta xonadonda yonadigan narsa bu. Gaz yo'q joyda obязательно yoniladi. Bu bo'lmasa sovuq bo'lsa kasal bo'lib qoladi. Yosh bola kasal bo'lib qolsa o'zlaring bilasiz nech pul. Bundan 5 barobar pul ko'p ketadi. Shuning uchun bu har kuni ishlaydi. Bu har kuni ishlagandan keyin bir oyda 30 kun ishlasangiz 30 kun bir siz oyiga 200 ming so'm topganingizda 6 million so'm pul bo'lyapti. Siz srednyi 2 million so'm olib tashlasangiz ham oyiga 4 million so'm pul topsangiz ham 4,5 million so'm. 500 dollar daromad degani mana shu narsa bilan. Mana shu narsa bilan. Tak. Endi adzivni ko'rsataman sizlarga. Yaka tutib ketib keldim. O'zimizni Toshloq Zarkendda shu jitga o'tgandan keyin yaka tutgan joy bor. Mana ko'mir orqada ko'rasizlar, hammasi xokin. Mana shu yerda stanogim bor, 2 yil beri ishlayapti. Hozir o'sha bolani o'zidan eshitasizlar intervyuni. Mana Jasurbek yaka tutdi. Bat nima deydi endi? Yaka Chorvoq ko'cha. Yaka tut Chorvoq ko'chada ko'mir sotishardi mana. Mana shu yerda ko'mir bor. 2 yil 3 yildan beri ko'mir bilan shug'ullanishadi. Mendan bir ket olishgan. Yil bo'ldi o'g'ingizga. Bu yil 3-chi yil. 3-chi yil. Ha, briket stanovini olishgan. Mana shu briket stanovida menga ko'pchilik meni gapirsam, haliga gohida yolg'on emasligi uchun o'zingiz uchun yana o'shuncha adres ham aytib beraman, balki kelib qolib so'rab ham qolishadi. Briket stanovida olganingizda taxminan necha oyda уже stanov sizga foydasini olgansiz? Birinchi yili olib kelganmiz, noyabr oyidan boshlangan ish. O'sha birinchi yilda 60 tonnaga yaqin xokani qo'yib yuborganmiz. Birinchi yil 60 tonna qo'yganmiz. Birinchi yil 60 tonna qo'yganmiz. Keyingi yiliga unaqa nimalar desa ko'payib qoldi. 40 tonnaga yaqin qo'yganmiz. 40 tonnaga yaqin. 100 tonna bo'ldi. Ha, keyin o'zimizda mashina bo'lmaganligi uchun ham jicha ozroq ketdi. Agar mashina bo'lganda undan ham ko'proq ketardi. Mashina ko'pamizlar. Endi tarqatgani zo'rda, xullas. Hozir mashina rasvot qiladigan bo'lsak, u yo'l kirasi ham palon pul bo'lib ketadi. O'shini hisobi uchun 40 tonnaga olib chiqamiz 2-chi yili. Chetdagi stanovda. Ha, stanovda. Mana stanovim. Asha stanovda. Bu 2-ta sezon ishladi. Ha, bu 2-ta sezon ishladi. 1-ta sezon ishlagandan keyin qatini remont qilib berdik sizga o'sha ochib. Mana bag'ni. Rasa bitta sezon ishlagandan keyin mana uni svarka qilib berdik qo'shimcha qilib. Mashina svarka qilganmiz, keyin mana uni usilenani qo'yganmiz. Endi biz ham yangilik kiritayapmiz har safar. Keyin o'sha o'tgan yil ishlatdilaringni. Ha, endi noyabrdan boshlanadi ishimiz yana. Davolasa noyabrdan. Noyabr oyidan yana boshlanadi. O'sha kuniga 1000 ta, 800 ta, o'sha 1000 ta atrofida qo'yishadi. Eng ko'pi 1000 ta qo'yishgan. Ha, eng ko'pi 1200 tagacha ham qo'yishadi. Agar yaxshi ishlasa, ertadan mana kechgacha 3 kishi ishlasa 1200 ta qo'yadi. Lekin 1000 ta deydi. Ha, 2 kishi ishlasa ham yaxshi ishlaydigan bo'lsa 2 ham 1000 taga olib boradi bunda. 2 kishi 1000 taga olib boradi. 2 kishi 1000 taga olib boradi. Angrendikida qo'ydik. Endi hozir mana bu suluqda keldi, yangilik qilib ko'ramiz. Xudo xolasa. Shu suluqdagi bitta ko'rsatib bering bu. Ha, qop ochig'i ham bor bag'da. Buni suluqdani angrenga nisbatan davlenasi 2-3 barobar balatra. Yopishib qolgan. Ya'ni shebenga o'xshaydi ular. Yonish sifati, darajasi, davlenasi vaqti balat buni. Endi mashina chiqarib ko'rmoqchimiz. Yangilikda endi bu. Men sizga aytgan sxema bilan yoqsiz. Ha. Bu
Pechkani eritib yuboradi bu pulpomini. Qirg'izistonniki bu? Ha, Qirg'izistonda hali suluqda degan novvoy ko'miri. Ha, mana Qirg'izistonniki. Voy Qirg'izistonlik. Salom deboringlar, Bishkek deylar, haligi narigi videoda chiqishdi. Mana Qirg'izistonda mana ko'mirlari ham bor bizda batta. Qozog'istonniki bormi? Yo'q, Qozog'niki yo'q, suluqdaniki bu. Qozog'idan Toshkentga yetib keladi, biz vodiyda bag'iga o'ta olmaydi. Qozog'iston ko'mirlari. Ko'pchiligi men aytsam, agar foyda qilib turib mana Jasurbek, bitta sanoyda oyiga yaxshi harakat qilsa 300 dollar pul topsa bo'ladi deyman. Yo'q, undan ham ko'p topsa bo'ladi. Undan ham ko'p topsa bo'ladi. Faqat bitta mashinangiz bo'lishi kerak, shaxsiy mashinangiz bo'lsa. Mashina shuni o'zingiz aytib tursiz-a mana. Shaxsiy mashinangiz bo'lsa bitta. Aha. Ajib do'konlarda, bozorlar bo'ladi mana. Mol bozorlar bo'ladi. Ashna bozorlarga olib chiqib tindirmasa 300 dollar bas bundan ko'p pulni topsa bo'ladi. Yaxshi harakat qilsa. Faqat pastyanlikka ikkita ishchi gaplashasiz. Endi ba o'z ba'da ulgumaysiz-ku. Ikkita ishchi gaplashasiz. Bundan ko'p harakat qilsangiz ham bo'ladi. 300 dollar bas bundan ko'p topsa ham bo'ladi. Ikkita stanoy qilsa nechta topsa bo'ladi mana? Endi ikkita stanoy bo'ladigan bo'lsa, unga joyni ham ikkita qilish kerak-da. Bitta joyiga bitta stanoy ulgutib beraladi. Lekin joyi bo'lsa, klienti bo'lsa qiziqib topsa, ikkita stanoy qilsa ham bo'ladi. Men hozir mana mo'jiza qilyapman, ikkita stanoy qo'ysalaring deyapman, 5 kishi ishlatsalaring, 1 kishi loyda. Iloji bo'lsa anaqa mishalka qilib bersang, menga ham zo'r bo'ladi. Mishalka bo'lsa, ish yana ham osonlashadi. Mishalka qilib bersang, ketmon rushno ishlaganda mishalkada tayyor qilib beradi-dami? Premyerning 30 mingtalik aholi joy bo'lsa, bitta rayon bo'lsa, o'sha gaz yo'q, misolchi qishloq sharoiti ko'p joylarda, shaharda va shaharda ham gaz bor ko'p joyda. Yo'q joylarda ikkita stanoy bilan premyerning 600-700 dollar pul topsalaring bo'ladi deb aytdim-da, shu narsa. Bo'ladi, bo'ladi. Shu mana siz o'zingiz kak bir jonli ijroda bo'layapti. Bu yo'q, u narsa qilsa bo'ladi. Shuna siz aytgandan ham kerak bo'lsa, ko'proq pul topsa bo'ladi bunda. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat ishlab to'shkani ko'paytirish kerak shu. Sifatini ham, briket sifatini ham mushni qilib tayyorlash kerak. Klientni o'rgatish kerak-da. Jalb qilib, klient olib tursa, siz aytgandan ham ko'p pul topsa bo'ladi. Klient olib yoqqandan keyin odamlar sizga rahmat aytdimi deb, yaxshi yomon narsaligini aytdi. Ko'mir yoqishmadi, u briket kelgandan keyin 300 ta, 300 ta, 400 ta, 400 ta mashinaga terib olib ketishadi. Menga dedi, ko'mirdan mana shu vigitni ekan. Bir xilda yudishib turadi. Jasurbek, rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling aka. Mana ko'mir kelsa mana xolasiling arishga bor, xolasiling angren ko'mir bor. Men ko'chani ko'rsatib berish deb sizlarga ham esdan qoladigan bo'lsin. Biz anaqa sekret tekret degan narsa bor uni. Uni yakka tut ostanovkasi qo'yibdi. Yakka tut yozib bering, ko'rasizlarmi? Yaqinlashtirib beraman mana. Bag'o, o'sha 4 ko'cha. 5 ko'cha, 5. Ha, 5 ko'cha. Bu briket ishlab chiqarish bo'yicha video edi. To'g'risini aytsam, stanoy meta turdi. Shuni borib Jasurda syomka qilib kelgan uchun stanoyni shikka deb olib ketishdi. Hozir bu ikkita qoldi, buni ham egasi, ya'ni yasab berishyapti yangi. Mash keyingi 10-chigacha olib ketar ekan. Qisqasi, stanoyda narxi juda ham ko'p. Ko'rlang mana, foyda topsa bo'lar ekanmi, bo'lar ekan. Masalaga jonli ijro oldik. Kesilgan ashy bilan oldiga olib boraman ham, to'g'risi xolasini. Men o'zim olib bormasam, bolalar boradi, konkretni ish qilib, men shu yerdaman. Stanoyda narxi 3,5 million so'm, 3,5 million so'm. Kimdan-kim 30-chi, mana shu oyda oktyabrgacha stanoyni sotib olsa, mana bu podargasiga bor. Hozirlar ko'rsin. Mana o'sha oddiy aravacha, to'g'ri, oddiy aravacha, lekin mana shu 3,5 million so'mni ichida podarganchiga qo'shiladi mana. Ko'rib olinglar. Podarga aravacha ham anaqa to'g'ri arashadan emas. Niyabishni aravachalardan, ya'ni yaxshi ishlatsangiz, bu balon mana rezinkasi, pezinkasi ketsin, lekin siz bilan mani qaritib, to'shni nevara chevariga qoladigan aravacha. Sizdan keyin mana shu bitta stanoy 3,5 million so'm, 3,5 million so'mga mana shu podarkasi. Bu 30-chigacha kim sotib oladigan bo'lsa, kim zayavka berib, zakolat berib bo'lsa ham, mana shu aravacha bor ichida. Aravacha ham primerni g'ida 400 ming so'm atrofida. Mana. Nobada bu aravacha bo'lmasa-lekin kim ko'mir bilan shug'ullansa, ya'ni ko'mir sotuvchilar bilan Jasurga o'xshaganlar, hozir Jasurga bitta yangi stanoy yozib beraman dedim. Bu bunaqa aravacha bo'lmaydi, ya'ni bilsalaring, internetda kimdir ko'rgan, kimdir ko'rmagan, shunaqa aravacha bor. Haligi yerda to'kilgan kukunni, misol uchun u
guruch bo'ladimi, xoka bo'ladimi, boshqa umuman to'kilgan narsani olib turib, shunday borib turib, aravachaga solsangiz, hali aravacha сразу qoplab beradi. Ya'ni yerdan olib сразу qopga to'kib beradi. Ana shu aravachani ham hozir razrabotga qilyapmiz, xudo xolasa keyingi haftaga o'sha aravacha o'sha mening seximda bo'ladi. Xohlasiz bu aravachani, agar ko'mir bilan shug'ullansangiz, narigi aravachani qilib bering. Xohlasiz uni, xohlasiz buni, sizga podarka sifatida 3.5 million o'zimga qo'shib beriladi. Так, undan keyin menimcha bu qimmat narx bo'lmasa kerak, bir oyda 300, 400, 500 dollar topadigan stanoyda qaysi stanoy mana? Qaysi biznes ko'pchilik menga obyo yo'q qimmat ekan deshdi. Mana sizlarga. Mana u narsa bor-u, mana mashina. Mashina hozir premierni bozorda 7000, 8000 dollar atrofida. Buni olib arendaga berib yuborsangiz ham yoki o'zingiz kerak qilsangiz ham bir yilda ham sizga 10000 dollar pul, 8000 dollar pul topib bermaydi. 5000 dollar ham pul topib bermaydi. Endi 5000 dollar pul topish uchun kurgula suv tishini ishlash kerak. To'g'risi, o'shunda ham o'zingiz kurgula suv tishini ishlashingiz kerak. A bu biznes bo'lsa, mana bu sanoy bo'lsa, bir oy ishlagandan keyin o'zini sizga bepul qoladi. Ko'pchilik nima deydi? Biron to'rtag'izdan qarzga olib, 5-600 dollar qarzga olib kelib, sanoyda olib ketib, harakat qilganingizdan keyin bir oydan keyin uni pulini qaytarib bersa, sizga sanoy bepulga qoladi. Haliga biz o'zbeklarda bitta maqol bor, menimcha qirg'iz qazalari ham bo'lsa kerak maqol. Qarz olur, to'yda o'tkizur. Xotin yonga qoladi, qarz uziladi deyshadi-yu, bu toshini. Stanoy yonga qoladi, qarz uziladi. Bu maslaga qarz olinayotgan, prosta kimdir pulini arenda yorib ishlatishni o'rganinglar. Mishlenya, ko'ryapsizlarmi? Sizlar bilan men Oybek Qosimov endi stanoyni sotib olmoqchi bo'lganlar, mana shu yerda nomerlarga murojaat qilsalar, mana shu nomerlarda sizlarni bolalar bor, kutib olishadi, sizlarga tushuntirishadi. Kim stanoy olsa, pajalisi kelinglar, men o'zim sizlarga o'zimni nomerim berib, alohida konsultatsiya kerak bo'lsa, biznes kerak bo'lsa yordam beraman. Meni oldimga kim keladi? Meni oldimga biznes qilmoqchi bo'layotgan odam, meni oldimga sharoitini yaxshilamoqchi bo'lgan keladi. Meni oldimga o'zini yurtida, o'zini uyida, oilasini davrasida pul topib, daromad qilib yashamoqchi bo'lganlar keladi. Men bunaqalarga doimo yordam beraman. Sizlarning konkretni qaysi yo'nalish bo'yicha biznes qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu biznesni qilsangiz, men sizga shunaqa narsa sxemasini chizib beraman. Meni sxemam bo'yicha harakat qiladigan bo'lsangiz, siz bitta sezon ichida kamida icho 2000 dollar pul qilsangiz bo'ladi. 2000 dollar men eng pastini aytdim. Atak ana shuni 4000, 5000 dollar qilsam bo'ladi. 4 oy ichida. 4 oy ichida bu sezonli narsa bu. Sezon ichida. Undan keyin kelinglar, sanada olinglar, konsultatsiya kerak bo'lsa yordam beraman, qo'limdan kelganicha biznesga yordam kerak bo'lsa beraman. Mashina nomerlariga doimo murojaat qilsalaring, bolalar bor, sizlarni kutib olishadi, telefon berib, yana qanday boshqa ma'lumotlar kerak bo'lsa yordam berishadi. Shu. Sog' bo'linglar, harakatdan to'xtamanglar. Maqsad sari harakatdan to'xtamang. Doimo harakatga ketsa bo'ladi. Voy, yana aytmoqchi bo'lganlar, ketib olmaganlar bormi? Ha. Men sexga hozirgi kunda mana shu sexga mana ko'ringlar. Mana shu yerda ishlaymiz. U orqada dush, hojatxonamiz, obed qiladigan xonamiz bor. Ishga sex odam olyapman. Kimga kim kelib, mani komandam bilan, men bilan birga ishlamoqchi bo'lsa, kim mana shu Toshloq, Zarkent yo Farg'onadan yo Marg'ilondan bo'lsa, mana bu Muhammadjon aka nomeriga telefon qilinglar, ko'ringlar, konsultatsiyadan o'tinglar. Men ishga kirish bo'yicha ana pastda forumni qoldirmay ketaman. Shuni to'ldirib bo'lsalaringiz ham o'zim telefon qilib sizlar bilan gaplashaman. Kelinglar, kim ishlamoqchi bo'lsa, kim daromad qilmoqchi bo'lsa, kim bilan, kim mani komandamda qo'shilib kelajakni olmoqchi bo'lsa, kelinglar, пожалуйста, mana shu nomerda men odamlarga ishlayman. Qiladigan ishimiz shu svarka qilamiz, bolgarkada kesamiz. Mana shunaqa stanoylar yasaymiz va kelajak sari, harakat sari, maqsad sari harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. To'xtab tur, syomka qilib mashina. Necha kilo oyding san? 45 kilo. Voy, bir qop bilan bo'lmasan, bo'p chiqar. Va briket tayyor. Yana bormi? Chiqarib yubor qolganini ham. Sog'ib tur. Buni ko'rsatayotganim endi mana men 90 kiloli odamman, 45 kiloli odamman bemalol chiqarib yuboradi. Ya'ni maktab o'quvchisi maktabdan keyin ham chiqarib berib yuboradi. Endi ishlatish kerak emas-ku. Bo'ldimi? Nalladesiz. Mana mana ishimizni sanoyim. Очень просто ana mana pul topadigan. Aslida qilsalar har safar ishlab deb oyiga kuniga bir kunda 300-400 dollar chiqaradi shuning ichidan. Sog' bo'linglar.